Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bu Sherozbek Play kanali va sizlar bilan Alternate World'ning ikkinchi qismini o'ynayapmiz. Agar siz yaxshilab joylashib olgan bo'lsangiz, men bugungi videoni boshladim. Do'stlar, ikkinchi qismni aynan mana shu yerdan boshlaganim sababi birinchi qism aynan mana shu yerda tugagan edi va davom ettirishni mana shu yerdan niyat qildim. Xo'p, Fyodor bilan endi gaplashamiz, chunki signal yo'qolib qoldi do'stlar. Do'stim, bu qachon boshlandi? Mana shu haqda boyagi ayollar gapirishgandi. Men vokzalda bo'lganimda. Endi bizga nima qilishimiz kerak? Bu har doimmi yoki faqatgina bizning o'lkalardami? Jinnimisan do'stim? Men sen bilan mana shu yerning o'zidagina bu narsani bildim-ku. Sen bilan birgalikda. Bizning bolalar hozir qayerda? Vika hali kelyapti. Qolganlar dam olishga ketishgan. Men esa faqatgina seni bitta o'zim kutgani qoldim. Umid qilamanki, ular albatta orqalariga qaytib ketishgan. Hozir bu yerda doimiy aloqa yo'q. Bu yoqda menimcha aloqa olmaydi. Lekin yonimizda vishka bor. Adirlarning oldidagi qishloqchada, biz boradigan joyda. Do'stlarimizga, yaqinlarimizga va ota-onamizga qo'ng'iroq qilib qo'yishimiz kerak. Qishloqchaga borganimizdan so'ng albatta hammaga qo'ng'iroq qilamiz. Albatta. Hop. Fyodor bilan yana gaplashish kerak. Menimcha vertolyotlar qayerga uchganini tushundim. Ha, men ham tushunganday bo'lyapman. Shaharga uchishgan. Agarda o'limli holatlar bo'lsa, hozirgi holat yangiliklarda aytishayotgandan ko'ra ham yomonroq. Menimcha o'zimizni himoyamiz haqida o'ylab ko'rish kerak. Senda himoyalanish uchun nimadir narsa bormi? Mendami? Hech nima yo'q. Qanday qilib biz himoyalanamiz? Yoki tez yordamni chaqiramiz, yoki yashirinamiz. Bo'ldi. Do'stim, sen tushunmayapsan. Biz hech bo'lmasam cho'paklar bilan, trubalar bilan qurollanishimiz kerak. Biz bu bilan ularni qo'rqitamiz yoki hech bo'lmasam ularni ushlab turamiz. Do'stim, senga aytyapman men. Pashshadan filmni yozaman. Uyda quflanib olamiz, hech kimni qo'ymaymiz. Matolarni oynalarga ilib qo'yamiz, keyin yangiliklarni eshitamiz, bo'ldi. Va hammaga qo'ng'iroq qilamiz. Bu ham. Ishlab hammasi yaxshi bo'lsin. Davom etyapmiz do'stlar. Bizda narsa chiqdi hozir. Xo'p, qishloqchaga ketayotganimizda ozgina qorong'ilashib qoldi. Ko'cha 3 soatlik yo'l davomida 2 marta yana radioda signal paydo bo'ldi. Yangiliklar yangilandi. Bu agressiya Moskvada, Novosibirskda, Kazanda juda ham ko'p uchrayotgan ekan. Kemerovda, Ryazanda, Biskda va Chitada salgina kamroq uchrayapti ekan. Fyodor aytayaptiki, o't olmaymiz. Bu yer juda ham zich deydi. Xo'p, qani gaplashib ko'raylik. Yo'q, men u yoqqa bormayman. Yoki kuchishga to'g'ri keladi, yoki piyoda ketishga. Yur, mana shu yerda mashinangni qoldir. Bu yoqda qolishda ma'no yo'q, do'stim. Qishloqda aloqa bor, issiqlik bor, ovqat bor. Yo'q, men mashinamni qoldirmayman. Kel, bunday qilamiz. Sen u yoqqa o'zing borasan, borganingdan so'ng hammaga qo'ng'iroq qilasan, menikilarga ham. Keyin mana bu senga, do'stim. Bu qog'ozchada barcha raqamlar, bizni uyimizda raqami ham yozilgan. Men shaxsan chizib qo'yganman tagiga. Sen esdan chiqarmasliging uchun. Men o'sha qog'ozchani oldim. Sen aniq borishni xohlamaysanmi? Yo'q, aniq borishni xohlamayman.
Agarda ozgina o'tib kelsang, albatta men orqangdan yetib olaman, xavotir olma. Yaxshi, menimcha sen baribir bormaysan. Shuning uchun ham sumkalarimni va qolgan barcha narsalarimni mashinada qoldiryapman. Sal yengilroq bo'lib boraman. Yaxshi, ko'rishamiz. Tushdim do'stlar. Xo'p, Feti bergan qog'ozda bizning uyimizda nomer raqami yozilgan. Xo'p. 4-uy. 4-raqamli uy. Tushunarli. Yo, mana bu telefonda gaplashyapti do'stlar. Kechirasiz, nimaga yo'lni ochmayapti? Qarang, bu yoqda shuncha navbatni. Qorovul bilan nimadir sodir bo'lgan yoki uyda qolgan yoki yana boshqa narsa. U postni tashlab ketdimi? Menimcha shunday. Kutamiz smenani yoki boshqaruvchini. Umuman olganda kalitli bo'lgan kimnidir. Boshqa yo'nalish yo'qmi? Boshqa chiqish yo'qmi degani? Umuman olganda yozda bor, hozir esa yo'q. Tushunarli. Mana bu post bo'lsa kerak. Kelinglar chiqib ko'ramiz. Yuguraylik ozgina, charchasin bir personajimiz ham, ha? To'xtang. Kechirasiz. Men tezroq ketishim kerak edi. Zudlik bilan ketishim kerak edi. Axran qorovullikka aytib qo'yganman, smena yo'lda. Достижение oldik do'stlar. Qoyil. Yaxshiyam chiqibmiz. Endi qayerga yursak ekan? Yo'limizdan so'ng chiqib qolmasmikan? To'g'riga yuramiz menimcha do'stlar. Yuguraylikchi ozgina. Bu kanal Orip Play kanalda ilhomlanib ochilgan. Shuni ham esdan chiqarmanglar. Ular meni kumirim bo'ladilar. Juda ham yaxshi geymerlar. Ijodlarini juda ham hurmat qilaman. Olganda aynan ularni mana shu sohaga qiziqdim va o'zimni yuzimni tushira olmasam ham o'yinni sizlarga batafsil mana o'yinni birgalikda ko'ryapmiz. Ona odam. Pochinkida odam. Assalomu alaykum. Suv bera olasizmi? Charchadim. Albatta, hech qanday muammo yo'q. 20. Bitta butilkaga. Yaxshi, mana. 20 to'ladim, 738 yangi balasi. Mana, ola qoling. Rahmat. Mana shu qishloqcha bo'lsa kerak. Qishloqcha emas, bu shaharchaga o'xshayapti-ku. Xo'p. Ozgina yo'lni piyoda bosib o'tganimdan keyin men qishloqchaning uyiga keldim. Bizning uyimiz 4-chi ekan. Ko'zimga birinchi tushgan narsa bu ko'rsatkichlar bo'ldi. Hozir lekin qorong'ilash endi boshlandi. Yaxshi. Kelinglar, faqat oldinga yuguramiz. 4-uyni topish kerak. Xo'p. 4-uy. 4-uy. Yo'q, общежитие bu. Yo'q, bu ham kerak emas. Semyorочка-ku bu.
Do'stlar, boyagi joyga qaytib keldikmi biz shunda? Umuman tushunmadim, to'g'risini aytaman. Yo boshqa yer bo'lsa kerak bu yer. Endi jinni bo'lmasa kerak, razraботчиклар ham. Xo'p, mana bu bizni uy. Qani? Voy, buncha qorong'u bu. Bu yer sovuq deydi. Va qorong'u. O, suv. Qo'ng'iroq. Hozir. Allo, meni eshityaptimi kimdir? Ha, sizni eshityapmiz. Kim bu? Bu Semyon, administratorman. Elektr toki paydo bo'lishini kuting. CHP podstansiya bor bu yerda bizda. Rezerv kanaliga o'tamiz. Aloqa bilan nima bo'ldi o'zi? Umuman olganda u umuman yo'q. Vishka ishlamayaptimi deyman-a? Vishka hozircha ishlamayapti. Federal liniya elektr liniyasi nimagadir uzib qo'yishgan. Albatta aniqlaymiz. Siz yangiliklarda aytilayotgan nimadir bilan xabardor emasmisiz? Bu umuman bog'liq emas bu narsalar bilan. Shuni bilmayman-da. Aloqagacha albatta issiqlik keladi, svet ham keladi. Bu noqulayliklar uchun bizni kechiring. O'zimiz ham tushunmayapmiz. Yaxshi, rahmat. 15 daqiqadan so'ng elektrni yoqishdi. Situatsiya yomonlashib boryapti. Uyda qoling. Men Fyodorni qidirishim kerak. U mana shu yerda bo'lishi kerak edi. Ikkinchi glavaga o'tdik do'stlar. Gazeta. Bu men yozilmagan ekan. Soldatlar, askarlar vaziyatni ushlab turishga harakat qilishyapti. O'lganlar va jarohatlanganlar bor. Aniq versiya aytilmadi hali. Situatsiya o'zgaryapti juda ham tez. Uyda qoling. Agarda siz bilan hammasi joyida bo'lsa, albatta oynalarga oq matolarni yozing. Qizil bu medik yordam kerak degani, ko'k mato bu siz bilan hamma narsa joyida, gumanitar yordam kerak deydi. Voy, do'stlar, buni qaranglar. Zombilarda qo'rqib ketdim. Qaramay. Kompot. Fyodorni qidirishim kerak. U hozir uyda bo'lishi kerak edi. Bu yoqda emas, Fyodor. Lekin kelinglar, mana oynalarga yozib qo'yaylik mana shu matolarni. Mana buni ham olamiz. Yopamiz. Do'stlar, men endi bugungi videoni shu bilan yakunlayman. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang, obuna bo'lishni unutmang. Fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Keyingi qism albatta keyingi hafta davomida chiqadi. Meni kuzatishda davom etinglar do'stlar. O'zi vaqtni bunaqa kam qilayotganim sababi sal qiziqroq bo'ladi deb o'ylayapman. Keyin ikkinchidan hozir men akkauntimni hech qanaqasiga registratsiya qila olmayapman. Shunda agar yordam bera oladigan bo'lsanglar, yozib yuboringlar kommentariyalarda. 30 daqiqadan ko'proq shunda kontent chiqarishim mumkin. Xayr do'stlar, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.